savollardan bittasiga e'tibor qaratdim. Agar siz ham o'zingizning shaxsiy savollaringiz bilan psixolog yordamida javob olishni xohlasangiz, albatta podpisatsiya tugmasini bosing va bizning kanalimizga obuna bo'ling. Chunki yaqin kunlarda bu videoroliklarimiz, ya'ni savollarga javoblar berilishi ko'paytiriladi va sizni qiziqtirgan ko'pgina savollarga javob olasiz degan umiddaman. Aynan bugun meni lichkamga kelgan mana shu savol meni ko'pgina ayollardan keladi. Shuning uchun ham umumiy qilib javob bermoqchiman. Undan avval sizga savolni o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum Xolida opa. Men Farg'onadanman, yoshim 34da, 3 nafar farzandim bor. Bir necha yillardan beri sizni kanalingizni kuzatib boraman. Menga faoliyatingiz, ovozingiz, ish yuritishlaringiz juda ham yoqadi. Sizga shu savolim shundoq. Uy bekasiman. Hech qayerda ishlamaganman. Kollej bitirib, turmushga chiqib, farzandli bo'lganman. Shu kunlarda turmush o'rtog'imni menga bo'lgan munosabatlari o'zgarib qoldi. Va buni tushundimki, ularning yana uylanish maqsadlari bor ekan. Aynan shu holatda qanday bunga qarshi tura olaman yoki qanday bu vaziyatni yaxshilay olaman? Psixolog sifatida yordam bering iltimos. Javob uchun oldindan rahmat. Aynan bunaqa savollar kun davomida juda ko'plab keladi. Ko'pincha ayollarimiz o'ylashadiki, aynan bu yoshim kattalashgan sari yoki oilamizda shaxsiy bir-birimizga beradigan hech narsamiz qolmadi. Ya'ni men turmush o'rtog'imni o'rganib bo'ldim, turmush o'rtog'im meni o'rganib bo'ldi. Farzandlar uchun yashayapmiz. Aynan hayotimizda hech narsa qizig'i qolmadi. Aynan shundan turmush o'rtog'im uylanmoqchi yoki men ayollik vazifalarimni turmush o'rtog'im xohlagandek bajara olmayapman. Shuning uchun turmush o'rtog'im yana oila qurishni xohlaydi deb o'ylayotgan bo'lsangiz yoki jinsiy aloqada qanaqadir ko'ngil qolishlar, xatoliklar yoki siz xohlagandek bo'lmayotgan bo'lsa, buni hammasi ishoning asosiy sabab emas. Asosiy sabab bunday vaziyatlarda bu aynan siz rivojlanadigan vaqtingiz kelganini. Ya'ni ayol kishi uyda o'tirganda ham rivojlana oladi. Hozir onlayn tarzda o'qiyotgan, ishlayotgan, o'z faoliyatini, o'z biznesini olib borayotgan ayollarimiz juda ham ko'p. Va aynan siz uyda o'tirganingiz siz uchun bahona bo'la olmaydi. Demak, endi bundan buyog'iga faqatgina e'tibor o'zingizga qaratishingiz kerak. Ko'plar o'ylashadi, turmush o'rtog'im bilan janjal qilsam, turmush o'rtog'imga xohishlarimni aytsam, kattaroq narsani qo'ysam, ana shu shartiga rozi bo'lmaslik uchun, ya'ni menga uyoq bering, mayli uylansangiz uylanavering yoki men avtomobil olib beravering, bilganingizni qilavering. Ishoning, bu vaziyatni erkak oson hal qilishi mumkin. U hattoki uylansa siz bilmaysiz ham. Chunki erkak kishi buni qoyillata oladi. Ya'ni ko'pgina insonlarda bor. Hozir ham turmush o'rtog'i bor va ikkinchi ayoli bor, buni birinchi ayoli bilmasligi ham mumkin. Ishoning, bu metodingiz ishlamaydi. Faqatgina endi qiladigan ishimiz e'tibor o'zingizga qaratish. Shuncha vaqtdan beri e'tibor faqat turmush o'rtog'ingizga, oilani chiroyli qilishga, uy chiroyli tutishga, shirin ovqat qilishga, farzandlaringizga shirin taomlar pishirishga qaratgandingiz. Endi sizning maqsadingiz faqat o'zingizga qaratish bo'ladi. Ya'ni o'z ustingizda ishlashga qaratish kerak. Ishoning, bu ilmlar, bu bilimlar sizda bo'lmasligi mumkin. Lekin hozirgi paytda juda ham ko'p psixologlarimiz bor. Viloyatlarda ham, onlayn ham, amaliy ham. Kimlar aytishi mumkin, psixologlar bilan ishlash qimmat. Yo'q, ishoning. Siz xohlagan psixolog hayotingizga kirib keladi. Hattoki qanaqadir javoblar o'z-o'zidan kanallardan, YouTube'lardan, videoroliklar orqali ham javob olishingiz mumkin. Eng muhimi inson xohlashi kerak. Va aynan men rivojlanishni xohlayman deganingizda sizga har tomondan borliq mana shu imkoniyatni beradi. Faqatgina kuchli xohishgina shu imkoniyatni olib, o'z ustingizda ishlab, shunga natijaga chiqa olasiz. Faqatgina uyda o'tirib, yig'lab, turmush o'rtog'ingizdan nolib, hayotingizdan nolib, faqatgina hayotingizga kasallik tortib olasiz xolos. Va aynan turmush o'rtog'ingiz yana bir marotaba oila qurishiga oddiygina poydevor yaratib berasiz. Faqatgina ayol o'z ustida ishlab, farqi yo'q.
moddiy tomonlama bo'ladimi, ruhiy tomonlama? Aslida har bir ayol, har bir inson 3 tomonlama rivojlanishi kerak. Jamiyatda, biologik va ruhan. Mana shu 3 tomonlama rivoj bo'lganda inson hayoti ideallashadi. Inson hayotiga serobgarlik, pul, munosabatlar yaxshilanadi. Biz nima qilamiz? Faqatgina biologika kirib ketamiz. Faqat o'zimiz bilan o'zimiz ovora bo'lib qolamiz. Oila rivoj qolib ketadi. Bu ham xato. Yoki faqat jamiyatga aralashib ketgan, faqat uyga ham kelgisi kelmaydigan, iloji bo'lsa shu ishxonasida yotib qolgisi keladigan ayollarimiz ham kam emas. Aynan shunaqalar bilan kun davomida bir necha bor ishlaymiz. Faqatgina ayol jamiyatda rivojlangani sari uni oilasida sekin-sekin oilada dars ketish boshlaydi. Farzandlaringiz qanaqadir sizga yoqmaydigan qiliqlari paydo bo'ladi. Faqatki farzandlaringiz o'ta tarbiyali bo'lsa ham, uni qanaqadir shaxsiy muammolari paydo bo'ladi yoki kasalliklar paydo bo'ladi. Baribir borliqda bu holat balans bo'ladi. Va aynan ruhan shunaqa ayollarimiz bor, faqat namozga kirib ketishgan, faqat Qur'on o'qishga kirib ketishgan yoki faqat diniy bilimlar olishga kirib ketishgan, lekin dunyoviy hech qanaqa bilimlar yo'q. Oilaga e'tibor yo'q. Ishoning, muvozanat buzilganda ana o'sha joyda yemirilish paydo bo'ladi. Shuning uchun sizga maslahatim, e'tiborni faqat o'zingizga qarating. Nima xohlayman? Menga nima kerak? Aynan shu paytda. Va o'zingiz uchun yaxshi bir trenerni topishni tavsiya qilaman. Sababi o'zingizni muammolaringizni ichida o'zingiz aylanib qolmasligingiz uchun. Muammoni tashqaridan kuzatib turib ishlash osonroq, muammoni ichida ishlashdan ko'ra. Hozirgi paytda sizga maslahatim, hech qanaqa janjal to'polonlar qilmaslik, turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlarni o'ta yaxshilayman deb o'zingizdan ham kechib olmaslik, o'sha neytral holatni saqlab turib, e'tibor o'zingizga qaratish. Ya'ni siz har doim tayyor bo'lishingiz kerak, turmush o'rtog'ingiz siz ham yashay olishga. Ishoning, baxt tashqarida yo'q, baxt ichimizda. Insonni ichida baxt his-tuyg'usi bo'lmas ekan, atrofdan faqat odamlardan shartli munosabat kutadi. To'g'ri, bo'lishi mumkin turmush o'rtog'ingiz sizni tashlab ketadigan vaqti kelgan ham bo'lishi mumkin. Qarang, hozirgi paytda nimaga egasiz? Mana shu 3 ta farzandingizdan boshqa hech narsangiz yo'q. Demak, siz hamma narsaga tayyor turishingiz kerak degan. Ko'plar aytadi, endi tayyor turishim kerak ekan deb ajrashib ketib, o'zim pul topishim kerakmi? Yo'q. Turmush o'rtog'ingiz bilan oilaviy munosabatlar yaxshilanib ketsa ham, siz moddiy ta'minotiga ega, mustaqil, o'ziga ishongan ayol bo'lishingiz kerak-ku. Aynan farzandlaringizga nima bera olasiz? Farzandlarimizda bizning og'riqlarimiz davom etadi. Ya'ni siz hal qilmagan muammolar farzandlaringiz hayotida davom etadi. Aynan farzandlaringiz uchun ham rivojlanish, o'qib o'rganish, bilim olish siz uchun eng oliy maqsad bo'lishi kerak. Rahmat siz uchun. Psixolog Xolida Umarova.